bugün anam ne tug'ilgan kuni onajonim ne tug'ilgan kuni meni dunyoga keltirgan aziz mehribonim ne tug'ilgan kuni oilamizning go'zal mezboni o'g'il qizlarning arom ijoni Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz Urganchi mahallasiga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Mahbuba onamizni tabarruk 69 yoshlarida tavallud ayyomlari bilan tabriklaymiz. Ilyos bobom bilan turmush qurganlarga roppa rosa 50 yil bo'pti. Bu munosabat bilan tabriklab qo'yamiz. Ilyos bobomni ham tabriklaymiz. Barcha sog'lar Mahbuba opamni, Ilyos bobomni o'g'illari Furqat akam, Sherzod akam Amerikadan, Dilorom opam Rossiyadan, shu yerdan farzandlari Begzod akam, Dilraba opam, kelinlari Surayyo opam, Dilraba opam, Anora opamlar. Nabiralari Shahram akamlar nomlaridan, nabira kelinlari Mohinur opam nomlaridan birgalikda xursand kelsa bo'ladi. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar, hurmatli janoblar, barchangizga xayrli kun. Barchangizni mana shunday joy bo'lgan fayzli dargohda, fayzli xonadonda ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Albatta, men hurmat va ehtiromla bugun kechamizning haqiqiy sababchilari bo'lgan Mahbuba onamizni Ilyos bobomni davraga taklif qiladim. Albatta, shu yerda bo'lsalar, Guldiroz hamsinglar sadosi ostida marhamat. Keling Ilyos bobo, keling yonlariga kelib oling. Mahbuba ona tavallud ayyomlar muborak bo'lsin. Tug'ilgan kunlar Tabarruk 69 yoshlar sizga muborak bo'lsin. Bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Qolaversa albatta Ilyos bobom bilan turmush qurganingizga roppa-rosa 50 yil bo'libdi. Bu munosabat bilan sizni tabriklayman. Albatta Ilyos bobom bilan birgalikda qo'shaqarab, birgalikda chiroyli o'g'izlar o'ylab turing. Farzandlarga birgalikda bosh bo'lib yuring. Farzandlarning boshlarida tojlar bo'lib yuring. Barcha farzandlar nabiralarga duogo'y bo'lib yuring. Albatta bugun aynan sizga bir biridan ajoyib mehribon farzandlaringiz sog'a salomlar tayyorlab qo'ydilarki xonadonimizda xushaloq bayramlar katta shodiyona bizlarni mehribonimiz jannat makonimiz oilamizning farishtasi sarishtasi onajonimizni tavallud ayyomlari shu bilan bir qatorda albatta oilamiz ustuni bo'lgan qiblagohimiz padar buzurgonimiz bilan turmush qurganlarga roppa rosa 50 yil bo'ldi xonadonimizda katta shodiyona bo'lmoqda Albatta, o'zimiz olislarda deganda kecha Furqat akamlar, Sherzod akamlar bilan gaplashsam, bizlar Amerikada, bizlar uzoqda. Ota-onamizni quchoqlab, bag'rimizga bosib, o'zimiz tabriklay olmayapmiz. Qolaversa, Dilorom opamdan Rossiyada yo'llarda. Shu yerdagi farzandlaringiz, Begzod akam, qizingiz Dilorom opam bilan, keliningiz Surayyo opam, Dilorom opam, Anora opam bilan nomlaridan. Qolaversa, Nabirangiz mana shu ajoyib bo'lgan ishlarni tashkillashtirgan Shahram akamlar nomlaridan. Nabira kelinigiz Mohinur opamlar nomlaridan. Birinchi galda albatta chiroyli ayolga chiroyli guldastalar yarashadi. Bitta guldiroz qarsaklar bilan birgalikda. Mahbubona 69 tabarruk yoshlar muborak bo'lsin. Har doim mana shu gullar kabi siz ham chiroyli bo'lib yuring. Yuzingizdan, ko'zingizdan hech qachon tabassum arimasin. Bahoriy kayfiyat sizdan ketmasin. Albatta, ancha bo'ldiki farzandlaringiz murojaat qilganlar, ota-onamizni xursand qilmoqchimiz. Ularga minnatdorchilik bildirmoqchimiz. Bizlarni oq yuvib, oq tarab, biz uchun yilib yugurib xizmat qilganlar. Biz uchun tunlarni bedor o'tkazdilar. Bizlarni deb ne orzulardan voz kechmadilar. Biz uchun juda aziz insonlar. Bizlarni aziz insonlarimizga eng aziz sovg'alar bilan tashrif buyursangiz deganlar sizlar uchun dunyodagi eng aziz sovg'alardan biri bo'lgan Qur'oni Karim joy namoz tasbihlar olib kelganmiz. Albatta qo'llar bo'sh bo'lsa yana bir bor guldiroz qarsaklar bilan birgalikda. Nasibaylasa Alloh onam hoji qilaman otam hoji qilaman albatta hali bu hammasi emas bir biridan mehribon farzandlaringiz olislardan Furqat akam Sherzod akamlar qolaversa shu yerdagi farzandlaringiz kecha bilan gaplashsam akalar opalar man ertaga nima deb qo'yaman desam xonadonimizga tashrif buyursangiz birinchi galda ota onamizni dedilarki juda yaxshi ko'rishimizni aytib qo'ysangiz jonimizdan ortiq yaxshi ko'rishimizni juda qattiq sog'inganimizni yetkazib qo'ysangiz xohlardimki ota-onam hayotda dard ko'rmasinlar hayotda qiyinchilik ko'rmasinlar endi bizlarni huzur halovatimizni ko'radigan vaqtlari keldi endi xohlardimki ota-onamiz uyimiz to'rida faqatgina savlat to'kib tursalar shuni o'zi bizga kifoya qiladi qolgan hammasini o'zimiz topamiz mol dunyo davlat nima kerak bo'lsa topib beramiz
faqatgina uyimiz to'rida duogo'y bo'lib tursangiz bo'ladi shuni o'zi deganda. Va sizlar uchun ajoyib bo'lgan Makkatullohni rasmlar tushirgan esdalik soatlar guldiroz qarsaklar bilan birgalikda. Mahbuba ona Elyos bobo galdagi ajoyib bo'lgan sovg'ani barcha farzandlaringiz tayyorlab qo'ydilarki ota-onamizga topshirib qo'ysangiz deb. Lekin bu shunday sovg'aki buni qo'lingizga topshira olmayman. Bu farzandlaringizning qalblaridagi, yuraklaridagi aynan sizlar uchun to'rt qatorda izhorlari. Ota-onamizga shuni o'qib bersangiz bizlarning yuragimiz qalbimizdagi aytilmagan so'zlarimizni yozib qo'ygandik. Albatta shuni o'qib yetkazib qo'ying deb iltimos qilgandan, mayli shuni o'qib bersam, barcha farzandlar nomidan qabul qilib olasiz albatta. G'amim yo'q. Hamisha yuraman kulib. Davlatim yonimda turganin bilib, quvonchim borida g'amlanib qolib. Bu dunyo turguncha turing otajon. Baxtiyor kunlarim ko'ring onajon. Nimani xohlasam muhayyo bo'ldi. Ko'zlarim quvonch nurlarga to'ldi. Birgina rahmatim aytishim qoldi. Bu dunyo turguncha turing onajon. Baxtiyor kunlarim ko'ring otajon. Yonimda tog'day suyanchim bo'ling. Nogohon yiqilsam tayanchim bo'ling. Xatoga yo'l qo'ysam tergovchim bo'ling. Bu dunyo turguncha turing onajon. Baxtiyor kunlarim ko'ring otajon. Agarda ko'nglingiz ranjitgan bo'lsa, dilingiz yaralab og'ritgan bo'lsam, deymanda men sizdan rozilik olsam. Bu dunyo turguncha turing otajon. Baxtiyor kunlarim ko'ring onajon deb mana shu ajoyib bo'lgan satrlarni barcha farzandlar nomidan qabul qilib olasiz. Albatta guldiroz qarsaklar bilan birgalikda aynan siz uchun yana bir ajoyib bo'lgan partnerlar marhamat guldiroz qarsaklar davom etamiz albatta. Barchaga rahmat yana bir bor tavallud ayyomlar, qo'shaloq bayramlar, yubileylar muborak bo'lsa, albatta Mahbubona tug'ilgan kunda ajoyib bo'lgan tortlar ustiga shamlarni o'chirmasak, yaxshi jig'ingizga da tutmasak, ezgu tilaklar qilmasak, nimadir kamday bo'lib qoladi. Shuning uchun sizlar uchun ajoyib bo'lgan tortlarimiz ham bor. Albatta men xodimlarga e'tibor qilardim, ustidagi shamlarni yoqib bersalar, ertaga yerdagi navbatni ezgu tilaklarga bersak bo'ladi. Albatta bu bilan birgalikda yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar qilsangiz, Xudo xohlasa kelgusi yil mana shu damlarigacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklar ga yetishib yurasizga umid etaman. Marhamat qilgan mehmonlar, mezbonlar bilan birgalikda qo'llab-quvvatlab turamiz. Rahmat barchaga albatta kerak edingiz bobom birinchi galda hurmat va ehtiromli mikrofonni sizga beraman. Mahbuba onamni tabriklab qo'yasiz. İndir mene bize oyna koygarımız ha. Merhaba bana. Bu kulonç yaşları avalan mor assalamu aleykum. Meymon canoy aziz heşi tavaro oytu ukayo akoho. Ham otan sok saloma şeyton. İmroz hurmat kada bana on beton mohuna. Şumu onam kudu hurmat kunat. Hami helin rüzakoy nazlaşineyim. Ham omo sok şeyim saloma şeyim. Mani ukey komo mohuna. No hospo intu tabrik kada. Dumoga mo çok şut. Bana 50 sol umur güzaro kadem. Babu em kadi İlyos bu o kadi. Yakam rüzakoy nazlidem. 5 farzandı ahli kobil. Kurka John Sherzod, John Begzod, John Dilrabo oy, Dilorom oy. Hamma koshon, mana inja nevara kom, Shahram John, mana Firdavs John, Zarshay John, mana amja ishdagi duxtar nevara, pisam nevara, nevara kelino. Hami xeling roza koy nafs bashtem ki, man dumogam chok. Ana 50 sol yasha kadem, hami qadar ahli qobil bachcha koya. Xesh tavaro kadi shunda, mana am to roza koy gurzonsem. Hamma tom rahmat.
ilohim hamin durbudagi hamma bachcha ko'sh sog'rafda salomat bo'l. Hamma moya manamda kishoyish ko'rama ehtiyot. Mana endi aka kalonam, ey kaloni aka mana zana shon. Ey kaloni oyti matlub oyti ochlake. Mana endi ishdagi xuvara ko, xuvaru zako. Arvoyi hamun guzashdagi dada behoya, mulama ku bi mulo, arvo shon qo'llakunat. Dumoqashon cho'qishsiz manam tushda. Hamma vaqt ishdagi ro'zamo manam tushavat, eng ganda ro'zamo ham tushar. Hamma tomba rahmat. Bachakom sog' shayton, salomat shayton, bedar shayton. Mana piri badavlar mana nevara evara dedim, chevarisham bilim. Faqat hamma onam dishdek xurdi kaloni, mana bu roza koyni azmishnim. Hamma tomba rahmat, shmo bem rahmat qato tabrik otomba. Sog' shay, salomat shay, kelin chakadon ko'sha pirshay. Men doktor Pisarom hamma ton sog' shay ton. Rahmat hamma tomba rahmat. Rahmat sizga gulduro sifatiga bo'lsa rahmat, rahmat yaxshi bo'lsin albatta. Gerdagi aynan sizlar uchun ajoyib bo'lgan tilaklarni qizingizdan eshitsak bo'ladi, marhamatlar opa. Assalamu alaikum, mehmonoy aziz. Xushom aleykum, mana dargoy bimlom ki mulama kamba. Amno saat bedaron, saromo soyabon ushta gardan. Musofir bar apte ki dutta psarizmam soh salomat biyonu oyloshomun. Egalik ma. Rahmat onda batom. Rahmat. Gabza. Marhamat bir tarafa. Yaqinroq kelib oling, bu tarafga o'tib oling. Assalomu alaykum mehmonako hamoton xush omadetun imroz mana sodrozi bir jona loyis atsola shavet badem ki qoshafir shuda gardeton saramoban bunday davlat shuda soyabon shuda gardeton faqat rozakoy naz bineton apushti bachako huzuru halovat bineton hamoton rahmat shumon ben rahmat xush omadetun rahmat bitta gulduro sifatsanglar bo'lsa albatta rahmat yaxshiligingiz uchun rahmat sog'lom salomat bo'ling albatta endi shunday chiroyli bayramona odamlardan albatta mayli desangiz qarshi bo'lmasangiz yaxshi qo'shiq bilan davom ettiraylik zero bayram bayramday bo'lsa marhamat yurak e'tiborlarni barchani davra markaziga taklif etamiz gandagi navbat chiroyli qo'shiqqa shu bilan bir qatorda chiroyli raqslarga marhamat chiroyli bayramona davlarni chiroyli fotosessiya bilan davom ettiramiz marhamat hammamiz yaqinroq turib olamizyu esdalik uchun rasmlarga tushib olamiz ham esdalikka qoladi qolaversa tarix zarvaraqlariga muhrlab qo'yamiz marhamat yerdagi navbat fotosessiya barcha yig'ilgan mehmonlarga albatta yoqimli eshitaqa kuningiz oqshomingiz xayrli o'tsin rahmat barchaga